Yulduzlar sen uchun porlar ehtimol. Sen uchun ehtimol bahorlar kelar. Ehtimol bu dunyo sen uchun yaralgan. Anov taqdir esa faqat sen uchun. Nega u tashlandiq uy kabi qarib? Nechun taqdiringda yashamayapsan? Uni birovlarga nechun topshirding? Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi videomizda 20-asr o'zbek shoiri Usmon Azim haqida suhbatlashamiz. Usmon Azim 1950-yilda Surxondaryo viloyatining Boysun tumanida tug'ilgan. 1972-yilda Toshkent Davlat universitetining jurnalistika fakultetini tugatgan. U dastavval jurnalist sifatida turli gazeta va jurnallar va nashriyotlarda hamda Respublika radiosida ishlagan. Ma'lum vaqt Respublika prezidenti devonida davlat maslahatchisi, yoshlar bo'yicha vazifasini ham bajargan. Hozirgi kunda adib asosan ijod bilan mashg'ul. Usmon Azim 1979-yilda chop etilgan Insonni tushunish ilk she'riy kitobi bilan adabiy jamoatchilikning e'tiborini qozondi. Usmon Azim O'zbekiston xalq shoiri unvoni, shuningdek yilning eng yaxshi she'riy asarlari nominatsiyasi bo'yicha Ofarin mukofoti, Gruziyaning Mayakovskiy nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lgan. Milliy teatrimiz sahnasida qo'yilgan Kunduzsiz kechalar spektakli Andijonda bo'lib o'tgan xalqaro teatr festivalida eng yaxshi spektakl degan mukofotga sazovor bo'ldi. Milliy teatrimiz sahnasida qo'yilgan Kunduzsiz kechalar spektakli Andijonda bo'lib o'tgan xalqaro teatr festivalida eng yaxshi spektakl degan mukofotga sazovor bo'lgandan so'ng uning Holat, Oqibat, Ko'zgu, Surat parchalari, Dars, 2 aprel, Vahshiyona, G'aroyib ajdarho Uyg'onish azobi, g'ussa, uzun tun, bor ekanda yo'q ekan she'riy va jodu nasriy to'plamlari bosildi. Shoir 1995-yilda saylanma she'riy kitobini nashr ettirdi. Bu kitob adabiyot jamoatchiligi tomonidan zo'r qiziqish bilan kutib olindi va Usmon Azimning 20-asr o'zbek adabiyotining eng yorqin iste'dodlaridan biri ekanligi ayon bo'ldi. 2001-yilda nashr etilgan Kuz she'riy kitobi esa she'riyatimizning so'nggi yillardagi yuksakliklardan biri deb baholanmoqda. U yaratgan o'nlab to'plamlarga kirgan she'rlar, dostonlar, yorqin tuyg'ularga, ifodalarga boyligi, jo'shqin va jozibadorligi, shiddatkor va da'vatkorligi, goh g'amgin, goh beg'ubor erkalovchi ohanglari bilan kitobxon qalbidan chuqur joy oladi. Shu bilan birga hayotiyligi, o'tkir dramatizmi va fojiaviyligi bilan o'quvchini hayajonga soladi. Uyqudagi tuyg'ularni jumbushga keltiradi. Usmon Azimning she'rlari fransuz, nemis, ingliz, polyak, eston, gruzin, makedon, litva, turk, tojik, rus, qozoq, qirg'iz va boshqa tillarga tarjima qilingan. O'z navbatida Usmon Azim Elyuar, Dog'larja, Vosnesenskiy, Vatsiyetis, Marsinka uchis kabi o'nlab shoirlarning ijodidan namunalarni o'zbek tiliga tarjima qilgan. Shoirning ko'plab she'rlari taniqli hofiz va xonandalar tomonidan qo'shib qilib ijro etiladi. Ijodning ilk davrida radio dramaturgiyada Baxtli bo'laylik, hujjatli film uchun sujjet, Bahodir va Malika pyesalari o'zini sinab ko'rgan shoir keyingi yillarda drama yoza boshladi. Uning Kunduzsiz kechalar, Alpomishning qaytishi, Bir qadam yo'l, O'tgan zamon hangomalari, adibning umri dramalari sahnalashtirilgan. Alpomishning qaytishi uchun muallif 1999-yilning eng yaxshi dramaturgi deb e'tirof etildi. Shoir kino san'atida ham o'z kuchini sinab ko'rmoqda. Sevgi filmining ssenariysini o'z hikoyasi asosida yozgan. Uning ssenariysi asosida ikki qismdan iborat Alpomish filmi suratga olindi. Alpomish dostonining kino talqini uchun muallif Buxoroda o'tkazilgan kinofestivalda maxsus mukofot oldi. Usmon Azim she'rlari yorqin tuyg'ularga, ifodalarga boyligi, jo'shqin va jozibadorligi, shiddatkor va da'vatkorligi, goh g'amgin, goh beg'ubor erkalovchi ohanglari bilan kitobxon qalbidan chuqur joy olmoqda. Shu bilan birga hayotiyligi, o'tkir dramatizmi va fojiaviyligi bilan o'quvchini hayajonga soladi, uyqudagi tuyg'ularni jumbushga keltiradi. Shu tariqa 20-asrning buyuk shoiri Usmon Azim haqida tayyorlagan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.